ayolning qalbi shunday narsaki, ayol hamisha boshini qo'yadigan bir yelka istaydi. Ayol hamisha erkakdan samimiy muhabbat istaydi. Ayol hamisha samimiyat istaydi. Xatolari bo'lsa ham, uni xatolarini aytadigan emas. Men xatolari bo'lsa ham, baribir sen boshqasan degan gap istaydi. Ayol misoli bu, parvarish qilsangiz ochilib yaxshi turadi. E'tiborsiz qoldirsangiz so'ladi. Tirik gulni atirgulni tikanlari yumshoq bo'ladi, bilasizmi? Qurigan atirgulni tikani o'tkir bo'lib qoladi. Chaqadisiz, qonatadisiz, alamini oladisiz.